Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Marahmon usta. Bugungi videoga yaxshiroq e'tibor beringlar. Bu videoni o'zi emotsiyada olyapman. Shunchaki tushunmayman-da, nima uchun odamlar o'z farzandidan voz kechishadi? 9 oy qornida ko'tarib yurib, o'zini zurriyotidan voz kechib ketishini hech tushunmayman. Esinglarda bo'lsa, Urgutlik bir ayolni ko'rsatdim, farzandini tashlab ketgan deb. Kattaqo'rg'onlik bir qizni ko'rsatdim, o'z farzandini tashlab ketgan deb. Mana yana bugun bir qizni ko'rsataman, Surxondaryoda o'zini farzandini tug'ib tashlab ketmoqchi bo'lyapti-ku. Sankt-Peterburg shahrida. To'g'risini aytsam, bu muammoni qanaqangidir yechimini topish uchun o'z juda ham qattiq harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelguncha shu davlat tashkilotida ishlaydigan odamlar bilan bog'lanyapmiz. Bu muammoni chiqaryapmiz. Yana sizlar ham do'stlar, qo'llardan kelguncha shu video roliklarni kengroq tarqatinglar, kerakli joyga yetib borsin. Bizni o'zbek xalqini ori, nomusi, bu bizni singillarimiz, opalarimiz. To'g'risini aytsam, ayanchli bu. Bu ayanchli holat. Juda ko'p o'ylandim, bu narsalarni ko'rsatayinmi, yo'qmi deb. Lekin to'g'risini aytsam, ko'rsatishga majburman. Bu muammolarni bugunmi, ertami hal qilishga to'g'ri keladi. Do'stlar, kuch birlikda ushbu videorolikni o'zi ko'ringlar. O'zingizlarda fikr, mulohazalar, kommentariyaga yozinglar va videoni kengroq tarqatinglar. Biz vaqtiga ruslarni 300 mingga yaqin urushda yetim farzandlarini boqqanmiz. Oilamizga qabul qilganmiz. Hozir kelib o'zimizni farzandlar o'zimizni oilaga sig'may qolishi. Buni boshqacha tasvirlab bera olmayman. Opalarimiz, singillarimiz, iltimoslarni ozgina ornomus degan narsani xullas do'stlar, videorolikni ko'ringlar, o'zingizlarning fikr mulohazalaringizni yuboringlar. Bu videorolikni emotsiyada olyapman, uzr. Videorolikni ko'ramiz. Ну, относительно. Нет, просто сегодня. Без документов там есть старый. Там? Да. Алло. Эти роды, как переводе есть, что на браке, ребенок не от мужа, муж якобы бросил ее. Это фюранс, да? Это фюранс, да? Кашемцес? Bor. Ikki marta turmushga chiqqanman, aka. To'g'risini aytgan yaxshi. Ro'zg'orim bo'lmagan. O'sha uchun bu yerga ishlashga kelganman. Ikkita bolamni onamga tashlab. Bu yerga birov meni aldab qo'ydi. Ketib qoldi. Bo'yimga bor desam. Yo'q, endi hozir bu narsa ham yaxshi emas-ku, o'zi tushunasiz. Yaxshi emas, lekin meni hozir umuman ilojim yo'q. Onam bilmaydi. Ikkita bolangiz qayerda? O'zbekistonda, onamda. Kim biz agar qo'limizdan kelsa, bu safar yordam qilar. Hammasini iloji bor deysiz. Akajon.
bizlar nima qilganimiz, просто biz kelganimiz bo'yicha qo'limizdan kelsa yordam berilgan ma'noda kelganmiz. Shuning uchun sizdan bir so'rayman. Da. Chunki prosta bir holatda bo'ldi, bizlar yordam bera oladigan. Tiloji bo'lsa, mana yig'lamasa, nervsiz bo'lsa, sal sharob topishimiz Zeyn kiyganızı boyusu için, zeynep boşkaklar gençlerimiz var. Şimdi doğru düşünün, zeynep gerek kiyganızı boyusu için, yoldan verelim kiyganızı. Bildim. İrtelen bu kişimiyle süre gelmişim. Sizler çakırışını yapıyordum. Doğrusu neydi yapmayın, yok dedi. O kıyırdı yigit, özüm, yigit kıyırdı. Özüm o... Tocuk böyle alıp gitti. O tojik stoliga ketma. Qayerda o'zi? Bilmayman qayerda. No, aloqa yo'qmi? Telefoni bordir, boshqa narsasi bordir, tanishlar bordir. Umuman yo'q. O'shandan beri pulim bo'lib qoldi dedim. Hech bo'lmasa dedim, oldirib tashlayin dedim. Pul ber dedim, ammo yo'q. Qaraman deya ketdi shu bilan. Iltimos. Olib ketolmayman, akalarim. Sizki shunaqa narsa bo'lgan ekan, sizlar ham uni ko'rib nima bo'ldim, to'g'risini aytsam, musulmon bo'lib tug'ildi. Nega olib ketolmayman? Ammo oldinroq shuncha xalqim iloji bor edi-ku, oldinroq bo'ldi. Hech qayerga ishlamadim. Yetti oylik bo'ldi. Turib olishda iloji bormi desam, pansiyaga bordim, yo'q dedi. Ikki oydan keyin tug'asan endi dedi. Ikki oygacha o'sha paytda bilmaganmiz, xabarimiz bo'lmaganmi? Ikki oyligigacha. Endi bir uni singlim xafa bo'lmadi, yoshroq qizlar bo'lsa mayli, ular bilmaydi deysizda endi bular bo'lib qoladi bunaqalar. Siz endi baribir turmushga chiqqan bo'lgansiz, ikkita farzandingiz bor ekan, bilasiz, xabaringiz bor-ku bu narsadan singlim. Akka, beş oylik bo'lguncha bilmaganmiz. Ustimga ko'rib yurdim, bilmagandim. Qanday va evingiz hozir bormi yoki yo'qmi? Yo'q, вообще то o'zingiz mana bu to'chib boladan tashqari. Ikkita farzandingiz O'zbekistonda, onangiz bilan. Evingiz yo'q. Endi bolani o'qishga sharoit yo'qmi yoki O'zbekistonga borishga yo'llayapsizmi? Birgi sharoitim yo'q, Rustam aka. Keyin o'borolmayman. Yo'q, endi bu siz bolani olsangiz. O'borolmayman. O'borolmayman deganim sababi. Ikkita turmush qurdim, ikkalasi ham bo'lmadi, bittasi o'ldi, bittasi. A, malchik zarovdi? Здорово. Мальчик. Мальчик? O'g'il bola. Akin ertaga o'zingiz nima o'g'il bola ekan. Qanday? Akinchi obor olmaydi. Yo'q, qarang-a, hozir siz o'zingiz prosta balki shoktasiz. Qo'limizdan kelsa yordam qilamiz, misol boshqa qaram. Akinchi o'zi yana ko'rdim. Я в курсе, они мне тут писали, я ей там жестко написал, не знаю, сейчас был ответ, я ей сказал, уже определяйся, мать, или личный, или кетчер, для нас. Йо, и ну, баки келинг, юлин, то парни сомас на халк ламбер. Угыр болу икен. Сухандарин кайрдан ты? Шереботтан. Ну, хол, ам, сол, бунаху, вазиятта. So'ragan oilalar qancha bo'lmasa hech bo'lmaganda bu kishi o'zidan olib chiqsinmi, aforni tuqib beraylik, boshqa oilaga shu muhtojlar ko'p, bilasizmi? 20 yillab o'zi so'rab tug'ilmay yurganlar bor, muhtoj bo'lganlar. 55ga kirgan magazinga ishlar ekan, dokumentini qanday qilaman dedi.
Майли оламан. Особо бамыз на туалетте де сиз эчтик. Едиңиз раен. Ну, тут как бы как она объясняет, как бы никак и так далее. У нас тогда вопрос встречный. Вот у нас сейчас после того случая, да, после ролика, желающих забрать ребенка, куча и еще два кучи таких. Как это можно сделать на законном основании тогда? Вот, говорить не могу никак. Может, тогда и вот есть реально семьи, которые по 20 лет ребенка не имеют стабильности. Ну, с родильного дома нету усыновления. Вот что можете тогда посоветовать? Как вот лучше поступить? Чем просто вот ребенок останется и уйдет в детдом, блин? Ну, на самом деле, вот мне если... день, наверное, по 10 семей точно звонят, которые хотят забрать. Может, так муниципальный округ обращались к какой-нибудь? Вам да мы уже туда сделали? Оттуда взяли перечень документов, ну. Уже 7 человек даже документы собрали. Вот сейчас подают там вот этот курс. Так а берут ваших граждан там на учет? Можно, можно. Через муниципальный? Да, да, да. Органы опеки, да, можно. Не знаю, раньше такого не было. У кого есть РВП, у кого есть вид на жительство, и еще очень много таких граждан Российской Федерации, этнические узбеки. То бишь наши, но они граждане РФ. Вот таких очень много, которые позвонили нам. То есть им-то ничего не мешает. Документ собрали, подарок. Вообще 7 человек у нас собрали, как бы есть желающие, которые... Ну реально, люди... Если они собрали документы, прошли школу, если их внесли в базу данных, пожалуйста, по муниципальным округам встать на учет, там, где находится... Я перезвоню.